Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz gigiyena, kommunal gigiyena fanidan bo'lib, mavzu aholi turar joylarni rejalashtirish va qurilish gigiyenik asoslari. Ma'ruzaning mavzusi mohiyati nimadan iborat? Turar joy binolari, ularning turar joy binolarining aholi salomatligiga, sanitariya holatiga, turmush tarziga ta'siri va bu muammoni O'zbekiston Respublikasida va xorijda qay ahvolda ekanligi to'g'risida ma'lumot berish. Reja. Birinchi savol. O'zbekiston Respublikasida turar joy binolari qurilishining gigiyenik asoslari. Ikkinchi, turar joy binolari va salomatlik. Uchinchi, turar joy binolari muammolari yechishda kommunal gigiyenaning vazifalari. Va to'rtinchi, turar joy binolari turlari va ularga qo'yiladigan gigiyenik talablar. Aholi yashash joylarida eng yirik asosiy ijtimoiy gigiyenik elementlardan biri bu turar joy hisoblanadi, turar joy binolari. Chunki turar joy binolarining asosiy vazifalari insonlarni salbiy omillardan muhofaza qilish, sovuqdan, issiqdan, shamoldan, atmosfera yog'irganchiliklardan saqlash. Bundan tashqari, turar joy insonning dam olishi uchun, uxlashi, kuch-quvvatini qayta tiklash joyi hisoblanadi. Turar joy insonning dam olish joyi bo'libgina qolmay, unda oilaning hayoti, oilaning moliyaviy masalalari hamda farzandlarni komil inson qilib yaratish uchun albatta turar joy binolari kerak. Turar joy binolari bu bir qancha inshootlarning kompleksi, ya'ni majmuasi bo'lib, unda insonning salbiy ta'sirlardan himoya qilishga qaratilgan sun'iy muhit hisoblanadi. Faqat insongina turar joyga egadir. Chunki turar joy insonning aqliy mehnatining mahsulidir. Turar joy eng birinchi navbatda noosfera elementi hisoblanadi. Noosfera ya'ni aql bilan ishlatiladigan muhit noosfera deb ataladi va noosferaning asosiy elementlaridan bittasi hisoblanadi. Turar joy binolari muammolarini yechish bu nafaqat davlat miqyosidagi masala hisoblanadi, balki sanitariya shifokorining ham muhim vazifalari hisoblanadi. Ushbu muammolarni yechish uchun nimalarni e'tiborga olish kerak? Birinchi navbatda davlat tomonidan mablag' bilan to'liq va yetarli ta'minlash. Turar joy binolari qurilishining industrialash, tipizatsiya, ya'ni bir xil tipdan namunaviylashtirish, ya'ni bir xilga tushirish hamda ommaviylik. Yirik shaharlarda uy-joy qurilish kombinatlari bo'lib, konstruksiyalarni tayyorlash va mexanizatsiya bilan ta'minlaydi. Uy-joy qurilish kombinatlari qurilish konstruksiyalarini tayyorlab, qurilishning tezlashishini ta'minlaydi. Ya'ni maksimal mexanizatsiyalar, montaj maydonchalaridan foydalanib, qurilishni tezlashtiradi. Hozirgi paytda uy-joy qurilish kombinatlari qurilishning tayyor konstruksiyalari yordamida olib borilyapti. Ya'ni yirik panelli, blokli qurilishlar qishli uylarga nisbatan 10 marta arzon hisoblanadi. Hozirgi paytda turar joylarni qurishda namunaviy loyiha, tipovoy plan или же loyiha, ya'ni plan asosida olib boriladi. 86 tagacha tipovoy loyiha asosida olib boriladi. Ular har biri gigiyenik talablarga javob berishi kerak holida. Sobiq ittifoq davrida yiliga binolarning 110 taga yaqin loyihalari ishlab chiqilar edi. Undan 90 tasigina davlat sanitariya epidemiologiya nazorati tomonidan qabul qilinmas edi. 90 tasi, qarang, 110 tadan 90 tasi qabul qilinmas edi. Turar joy binolari muammolar yechishda kommunal gigiyena fanining vazifasi turar joylarning gigiyenik taloblariga
javob bo'lsagina, javob bersagina qabul qilishdir bu loyihalarni. Kommunal gigiyena fanining vazifalari bundan nimadan iborat? Birinchi navbatda turar joy qurilishi ko'zda tutilayotgan loyihani o'rganib chiqish. Ya'ni qayerda quriladi, tanlab olingan joy maydonini o'rganib chiqish kerak. Undan tashqari qurilish materiallari, xom ashyolarni o'rganib chiqib ularga xulosa berish, qurilish konstruksiyalarida detallarni o'rganib chiqish, joylarni sanitariya sharoitlarini tashkillashtirish mumkinligini ko'rsatib beradi. Mahalliy qurilish materiallari o'rganib chiqadi, turar joyning yangi sanitariya mexanik jihozlanishini o'rganadi, turar joy binolar loyihalanishini tanishib, ular bilan shug'ullanishi shart hisoblanadi. Turar joylarning turlari birinchi navbatda oilalar uchun xonadonlar, uylar, bir qavatli yoki ikki xonadonli uylar bo'lishi mumkin. Bir yoki ikki xonadonli. Ikki qavatli bir yoki ikki xonadon uchun mo'ljallangan uylar yoki kottejlar bo'lishi mumkin. Bir ikki qavatli ko'p xonadonli uylar yoki ko'p qavatli 3-5 qavatli va ko'p xonadonli uylar. Yuqori qavatli 10 va undan ortiq ko'p xonadonli uylar quriladi. Bundan tashqari yotoqxonalar, albatta ishchilar uchun yotoqxona, o'quvchilar uchun, talabalar uchun, oilalar uchun yotoqxonalar loyihalashtiriladi. Mehmonxonalar, o'quvchilar, ya'ni maktab internatlar uchun, qariyalar uyi, harbiylar uchun kazarmalar loyihalashtiradi. Maxsus turar joy binolarining turlari, ya'ni bu geologlar uchun cho'ponlar, polyarniklar uchun mobil turar joylar. Avtokolonnalar bilan birgalikda turar joylarning alohida turlari rejalashtiradi. Suvosti stansiyalarida 250 metr chuqurlikda oy davomida yuqoriga ko'tarilmasdan ishlovchilar uchun, maktabgacha bo'lgan bolalar muassasalari va sanatoriyalar. Loyiha asosida ko'rilgan turar joylarning turlari tipovoy loyiha, ya'ni namunaviy loyiha asosida qurilgan uylar, turar joylar, shaxsiy loyiha asosida qurilgan hamda tajriba loyiha asosida qurilgan joylar. Turar joylarning mustahkamligi bo'yicha sinflari. Birinchi sinf asosiy konstruksiyalarning mustahkamligi va yong'inga chidamliligi bo'yicha birinchi darajadan past bo'lmagan uylar. Ikkinchi sinf asosiy konstruksiyalarning mustahkamligi, yong'inga chidamliligi bo'yicha darajadan past, ikkinchi darajadan past bo'lmagan uylar. Uchinchi sinf asosiy konstruksiyalarning mustahkamligi ikkinchi darajadan, yong'inga chidamliligi bo'yicha uchinchi darajadan past bo'lmagan uylar. To'rtinchi sinf asosiy konstruksiyalarning mustahkamligi uchinchi darajadan past bo'lmagan, yong'inga chidamliligi esa me'yorlashtirilmagan uylar. Har bir ko'p qavatli xonalarda yoki bir qavatli uylarda, turar joylarda albatta xonadon yoki kvartiralar mavjud bo'lib, asosi kvartira hisoblanadi. Bu kvartira xonalar guruhi bo'lib, bitta oilaning yashashiga mo'ljallangan joylar. Xonadonda turar joy binosining xonadon bu turar joy binosining asosiy elementi hisoblanadi. Xonadonda inson o'z vaqtining 70%ni o'tkazadi. Xonadonni mintaqalash, ya'ni zonalarga bo'lishda birinchi navbatda nimalar hisobga olinadi, nimalar mavjud? Oilaning kollektiv bo'lib dam oladigan xonasi. Ikkinchi navbatda bu yerda ovqat tayyorlash, qabul qilish xonasi, ya'ni oshxona, dam olish va uxlash xonasi. Xonadonlarda quyidagi xonalar yana tafovut qilinadi. Asosiy xonalar bu dam olish xonasi, mehmonxona, yotoqxona, besh kabineti. Yordamchi xonalar, hojatxona, yuvinish xonasi, koridor, dahliz. Yozgi xonalar, ayvon, balkon va lojyalar. Demak, xonadonning xonalar qanaqa talablarga javob berishi shart? Xonalar asosan tayyorlangan materiallar pollari iloji boricha taxtadan qilingan yoki linoleum bilan qoplangan bo'lib, devorlari yorug' rangni qabul qiluvchi, ya'ni
och rangdagi ko'kimtir ranglarda, zangori ranglarda bo'yalishi va xonalarni to'q ranglar bilan bo'yash tavsiya etilmaydi. Asosan bolalar bor uyda bolalar xonalarini devorlari ayniqsa bolalar xonalarining derazalari shimolga qaramasdan janubiy g'arb tomonlarga, janubiy sharq tomonlarga qaragan bo'lishi va harorat doimo yoz va qishda talabga javob beradigan o'rtacha 18 gradusdan 22 gradusgacha yoritilganlik yetarli miqdorda bo'lishi hisobga olinishi kerak. Undan tashqari dam olish xonalarida ham shunday talablar qo'yiladiki, asosiy harorat 20-22 gradus atrofida bolalar uchun. Kattalar dam oladigan xonalarda esa, ya'ni yotoqxonalarda 16 gradus atrofida bo'lishi kerak. Yordamchi xonalar albatta hojatxonada devorlari, hollari qattiq materialdan qilingan bo'lib, ishlov berish oson bo'lishi kerak yoki dezinfeksiyalovchi moddalar bilan ishlov berish ham oson bo'lishi kerak bo'ladigan materialdan qilinishi kerak bo'ladi. Yozgi xonalar, ayvon, balkon, ular ham o'ziga xos tomonlari bo'lib, yozgi xonalar shimol tomonga iloji bo'lsa qaralgan bo'lib, ya'ni yorug' nurlari insolyatsiyasi kam bo'lgan tomonlarda qaratilib qurilgan bo'lishi kerak. Demak, xonadonlardagi havoning hajmi bir kishiga kamida 20-25 metr kubni tashkil qilishi kerak. Yoki xonadonda turadigan xonalar odamlar soni qancha ko'p bo'lsa, tiqilinch, zich holatda yashashsa, kasalliklarning ko'payishiga sabab bo'ladi. Ayniqsa qish faslida havoning antropogen ifloslanishi, antropogen ifloslanish natijasida karbonat angidrid, moddalar almashuvi natijasida hosil bo'lgan gazlar xona havosini ifloslantirishi mumkin va o'z vaqtida shamollatilmasa, bu organizmga ta'sir etib, immunitetning pasayishiga, yuqori nafas yo'llari kasalliklarining ko'payishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun xonalarni albatta shamollatib turish tavsiya etiladi. Va xonadonda doimo sanitariya gigiyena qoidalariga asoslangan holda sanitariya gigiyena chora-tadbirlari olib borish tavsiya etiladi. Agar xonadonda yetarli miqdorda maydon, yetarli miqdorda havo, mikroiqlim ko'rsatkichlari, undan tashqari yorug'lik ko'rsatkichlari me'yorda bo'lsa, o'sha paytda inson salomatligiga ijobiy ta'sir etadi. Ma'ruzani mustahkamlash uchun mana bu qo'shimcha adabiyotlar ro'yxati bor. Bu adabiyotlardan foydalanishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.